Fransuz tilidan A1 daraja darslari. Bonjour mes super étudiants motivés. Je crois que vous n'oubliez pas de réviser les cours précédents et de vous amuser bien sûr. Alors, on continue. Assalomu alaykum fransuz tili ixlosmandlari. Bugun biz sizlar bilan fransuz tilidan darslarimizni davom ettiramiz. Bugungi mavzuyimiz bu juda ham qiziq mavzu, l'ameublement, ya'ni mebellar, jihozlar haqida. On va apprendre aujourd'hui tout sur l'ameublement. Vous savez que quand vous avez un appartement ou bien une maison, bien sûr, c'est vraiment important ce que vous avez. Ouais? Voilà, ça, ce qu'on va apprendre aujourd'hui. Aynan bugun shu mavzuni o'rganib ketamiz va bir narsani aytib ketishim kerakki, Fransiyada mebel turlari juda ham ko'p. Chunki fransuzlar bunga ko'p e'tibor berishadi va ko'p mebel turlari ham aynan Fransiyada ixtiro qilingan. Shuning uchun bir xil so'zlarni tarjimasi aynan fransuz tilidan ham olingan. Shuning uchun biz taxminiy tarjima ham berishimiz mumkin biron so'zlarni. Lekin ko'proq aynan o'sha so'zlarni o'zini ishlatganimiz afzalroq. D'accord, on commence tout d'abord par un lit. Ya'ni karavat so'zidan boshlaymiz, un lit. Puis une chaise, stul. Un tabouret, bu taburetka. Un tabouret. Des étagères, tokcha. Ya'ni bu maxsus shkaf. Lekin tokchalari ochiq bo'ladi. U yerga siz xohlasangiz kitob yoki boshqa jihozlarni qo'yishingiz ham mumkin. Ko'pincha byuro yoki salonda joylagan bo'lishi mumkin. D'accord, on continue, c'est une armoire. Davom ettiramiz. Bu aynan kiyim javoni, ya'ni fransuz tilida kiyim qo'yadigan javon une armoire deb nomlanadi. D'accord, un bureau, c'est ish stoli. D'accord. Et une bibliothèque, c'est kitab javoni. Vous savez bien qu'une bibliothèque, ça signifie aussi une autre chose. C'est plutôt un endroit où on peut prendre des livres pour lire, oui, se placer là-bas, etc. Mais une bibliothèque, c'est aussi c'est une placard où on peut mettre des livres. Demak, bibliotek so'zi aslida ko'p ma'noli so'z. Shuning uchun mana birinchi ma'nosi bu bizda kitob javoni. Keyingi ma'nosi bilasizlar, biz ham ko'p ishlatamiz. Masalan, kutubxona ham bir xilda biblioteka ham deyishimiz mumkin. Aynan mana fransuz tilidan kelib kelgan so'z. Une commode. O'zbek tiliga biz kichik javon deb tarjima qildik, ammo uni biz bir xilda komod ham deb aytishimiz mumkin. Ya'ni aynan mana shunaqa tortmali kichkina javoncha. Une penderie, garderobe, une penderie. Ya'ni aynan shunaqa ochiq, ilgichli demak uskunani biz penderie deb nomlaymiz fransuz tilida. Ou on peut dire aussi un cintre, c'est ilg'ich où on place des vêtements. D'accord. Des toilettes, hojatxona, des toilettes. Bunga biroz tarixini aytib beraman. Aslida tualet so'zi fransuz tilida birinchi ma'nosi umuman boshqacha bo'lgan. Tualet deb ancha asrlar davomida aynan bosh oyoq kiyim deb nomlangan. Masalan, shlyapa, taqinchoqlar, kiyim, oyoq kiyim va hokazo. Va oldinlari demak tualetlar xonadonlarning ichida joylanmagan, faqatgina tashqarida, bog'larning ichida joylashgan. Keyinchalik demak Ludovik 13-14 hukmdorligida tualetlarni aynan maxsus xona qilib saroylarda ham joylashish boshlagan va ko'pchilik masalan tualetga chiqmoqchi bo'lib, "Men shunchaki kiyimimni to'g'rilab chiqaman, je vais faire mon toilette" deb aytgan. Lekin aynan hojatxonaga chiqib ketgani uchun bu so'z yangi ma'noga ega bo'lgan. Mana hozir esa bizni tualet so'z deganda birinchi darajada aynan hojatxonani tushunamiz. Aslida oldin unaqa emas edi. Mana shunaqa qilib bir xilda so'zlarni ma'nosi rivojlanib keladi. Demak, o'tamiz keyingi so'zga. Une douche bu dush so'zi. Une cuisinière bu gaz plita. Albatta oshxonada eng muhim jihozlardan biri bu une cuisinière. E'tibor berdinglar.
cuisine so'ziga juda ham o'xshaydi, to'g'rimi? Chunki bu aynan oshxona bilan bog'liq bo'lgani uchun, demak, ularning o'zagi ham bir xil. Un micro-ondes. Micro-ondes bu elektropech, yana biz uni boshqacha qilib mikrovolnovka ham deb ko'p ishlatamiz. Un grille-pain. Un grille-pain bu aslida toster so'zi. Fransuz tilida esa u grille, ya'ni qovurmoq, pishirmoq ma'nosi, ya'ni nonni qovuradigan, pishiradigan deb nomlanadi. D'accord, on continue. Une prise. Prise fransuz tilida bu rozetka so'zi. Mana ko'rib turganingizdek rasmda ham. Un fauteuil. Un fauteuil bu kreslo so'zi. Une table, stol, une table. Un canapé. Canapé esa bu divan so'zi. Undan tashqari fransuz tilida yana divan so'zi ham ishlatiladi, aynan divan ma'nosida. Un réfrigérateur bu muzlatgich. Réfrigérateur biroz talaffuzi qiyinroq bo'lgan so'z albatta. Endi un lavabo. Lavabo so'zi bizda bu rakvina. E'tibor beringlar, lavabo aynan laver fe'lidan kelib chiqadi, ya'ni yuvinish fe'lidan kelib chiqadi. Shuning uchun bu aynan qo'l yuvadigan rakvina fransuz tilida un lavabo deb nomlanadi. Idish yuvadigan rakvina boshqacha deb nomlanadi. D'accord. Une baignoire. Ya'ni bizda yuvinish xonasida nima turadi? Vanna turadi. Fransuz tilida u baignoire, bain so'zidan, ya'ni yuvinish so'zidan kelib chiqqan. Si on parle encore, on continue de l'appartement, on parle bien sûr de la décoration de l'appartement. Albatta biz demak kvartiramizda, uyimizda asosiy mebellardan tashqari dekorasyonlar ham bor. Ya'ni biz uyimizni turli narsalar bilan bezaymiz, to'g'rimi? Dekor so'zi aynan mana dekoration bilan bitta o'zaga ega. Tout d'abord, de décoration le plus important, c'est une lampe. Mana masalan, stol chirog'i, une lampe. Un miroir bu oyna, ya'ni o'zini ko'rish mumkin bo'lgan ko'zgu oyna. Un vase. E'tibor bering, aynan un vase. Demak, vase esingizda bor. Murskoy rodda bu guldon, ya'ni gul solish mumkin bo'lgan vaza. Un tapis bu gilam, un tapis. Un tableau bu rasm so'zi, un tableau. Une pendule bu soat so'zi. Aslida fransuz tilida soat so'zi juda ham ko'p va u turlarga qarab ajratiladi. Pendule bu aynan devorda osilib turadigan soat nomlaymiz. Qo'lga taqilgan soat esa boshqacha nomlanadi. D'accord. Une plante verte. Albatta biz xonadonimizga xona o'simligini ham qo'yishga intilamiz, chunki bu chiroy beradi va bu havoni ham tozalaydi. Shuning uchun mana une plante verte bu dekorimizning asosiy elementlaridan biri. Une bougie bu sham. Keyin judayam demak oynamizga bezak beradigan bu rideau, pardalar. Un cadre bu ramka, ya'ni biz ichiga fotosurat solib qo'yishimiz mumkin. La cheminée, ko'p fransuz xonadonlarda cheminée, ya'ni kamin bo'ladi. Demak, bu isitish usuli, qadimgi isitish usuli, qadimgi demak pechkalardan biri. Le lustre so'zini albatta bilasizlar, bu qandil. Boshqachasiga biz masalan bir xilda uni ham lustre deb nomlaymiz, to'g'rimi? Mana hozir biz sizlar bilan asosiy mebel va bezgan narsalar o'rganib chiqdik. Ammo uni qayerda joylashganini bildirish uchun biz albatta préposition de lieu ni qo'llab kelamiz. Préposition de lieu bu bizda joy bildiruvchi predloglar. Mana biroz fransuz tilida ularni o'rnini ham o'rganib chiqaylik. Que sont les prépositions de lieu en français? Les prépositions sont le mot qui relie deux parties connexes dans une phrase. Les prépositions françaises se placent généralement devant le nom ou le pronom pour indiquer une relation entre ce nom, bien prénom, et un verbe, adjectif ou nom qui le précède. Ya'ni predloglarning funksiyasi qanaqa ekan? Ular bir-biriga tegishli bo'lgan so'zlarni o'zaro ulash uchun ishlatilar ekan va ular tegishli so'zlarni orasiga qo'yilib, ularni
demak ulashi mumkin ekan. Masalan, nimani? Ot yoki olmoshni unga tegishli fe'l yoki sifat yoki boshqa ot bilan birga. Qanaqa? Hozir albatta biz buni misolda ko'rib ketamiz. D'accord. En français, les prépositions de lieu répondent à la question où. Elles servent à localiser des personnes, des lieux ou des choses. Parfois, ils situent quelqu'un ou quelque chose dans l'espace par rapport à quelqu'un d'autre ou à quelque chose d'autre. Demak, predloglar bizda qayerda degan savolga javob berar ekan va ular demak insonlarni yoki joy nomlarini yoki narsalarni joylashganini bildirar ekan, to'g'rimi? Va biror hollarda hattoki bir-biriga nisbatan o'sha ikkita narsa yoki insonlarni qayerda joylashganini ham bildirishi mumkin ekan. D'accord. On les utilise également pour décrire comment se rendre quelque part, pour s'orienter dans un lieu, pour établir un itinéraire précis. Undan tashqari biz qachon ishlatamiz predloglarni? Qachonki biz biron bir yerga qanaqa borishni, biron bir joy qayerda joylashganini tushuntirish uchun yoki aynan to'g'ri yo'lni ko'rsatish uchun ham ishlatishimiz mumkin ekan. Les prépositions françaises sont invariables. Elles ne s'accordent jamais en genre et en nombre avec un nom ou un pronom. Et ne peuvent pas être le dernier mot d'une phrase. Demak, predloglar fransuz tilida o'zgarmaydigan so'z turkumlariga kiradi. Shuning uchun ular genreda ham, nombreda ham hech qachon moslashmaydi, nom bilan ham, pronom bilan ham va hech qachon frazani oxirida ham joylashishi mumkin emas. Voilà quelques exemples. Mana misollar. Elle habite à Copenhague. Demak, qayerda yashashini bildirish uchun biz a predlogini ishlatdik, to'g'rimi? Votre veste est dans le sac. Dans le sac prédlogue. Dans prédlogue. Qu'est-ce qu'il y a sur le canapé? Sur prédlogue, to'g'rimi? Les propositions de lieu les plus courantes en français, ya'ni eng ko'p ishlatiladigan predloglar bu qaysi biri ekan? Voici les propositions françaises de lieu les plus courantes. Notez que la signification de certaines prépositions peut changer en fonction du contexte. Mana hozir sizlarga asosiy eng ko'p ishlatilgan predloglarni berib ketamiz. Bitta narsaga e'tibor bering, kontekstga qarab ularning ma'nosi ham o'zgarishi mumkin. D'accord, on commence. Voilà. A. Il travaille à Berlin. Ya'ni masalan, a predlogi da demak ma'nosini berishi mumkin. Ular Berlinda ishlashadi masalan. Derrière, orqasida, le jardin se trouve derrière le château. Devant, aksenchi oldida, je suis devant le cinéma. Où es-tu? Demak, men kinoteatrning oldida turibman-da deb so'rayapti. Qayerdasan deb so'rayapti. À côté, yonida, le siège à côté de lui était vacant. À droite, bu o'ng tomonida, la voiture venait de la droite. À gauche, chap tomonida, les plaques se trouvaient en haut à gauche de l'armoire. Au-dessous de cette partie de pays se trouve au-dessous du niveau de la mer. Au-dessus, aksincha ustida bo'ladi. C'est sur l'étagère juste au-dessus de votre tête. Shuncha demak boshingizni tepasida. Au-dessous bilan au-dessous ya'ni tagida, au-dessous ustida, ammo bu holda predmetlar bir-biriga demak tegmaydi. Mana masalan tegganda sur deymiz, sous deymiz. Dessus bu tegmagan holda. À travers, j'ai appris beaucoup de choses sur la culture japonaise à travers la cuisine du pays. Je suis chez ma sœur. À l'intérieur de. Je suis dans le train. Retrouvez-moi à la station dans 10 minutes. Demak, dans ham à l'intérieur de ham bir xil ma'noni beradi, ya'ni ichida. Dehors, en dehors de yoki à l'extérieur de, bular hammasi ham tashqarida degan ma'noni berishi mumkin. Dehors, l'air est beaucoup plus frais. Je suis à l'extérieur du restaurant. Où es-tu?
En face, ro'parasida degan ma'no, l'hôpital est en face du bureau du maire. Entre, orasida, son appartement se trouve entre deux boîtes de nuit. Loin de, yani uzoqda. L'hôtel est très loin de la plage. Près de, aksincha, yaqin. Ils ont vécu près l'un de l'autre pendant des années avant de déménager. Sous, sous tagida, je trouvais mes clés de voiture sous le canapé. Yani divanni tagida. Sur, aksincha ustada, le bois flotte sur l'eau. Vers, tomonga yo'nalganda, je marche vers le musée. Esingizda bormi, vers predlogini biz vaqtni o'rganganimizda ham o'rgangan edik. Men o'shanda aytgan edimki, vers bu taxminiy vaqtni berishi mumkin. Masalan, on se revoit vers midi. Masalan, biz o'sha 12larda uchrashamiz degan ma'noda, demak, aniq vaqt aytmagan, lekin o'sha atrofda degan ma'noni ham berishi mumkin. Bien, il y a aussi bien sûr, un tableau est accroché au mur, yani devorga qoqilgan, autour de, atrofida, les chaises sont autour de la table, yani atrofida joylashgan. Mana bugungi mavzuyimiz ham tugadi. Agar mavzu sizga foydali bo'lgan bo'lsa, albatta like bosishni unutmang va o'zingizni fikrlaringizni ham izohlarda yozib keting. Bugungi o'tgan mavzuyimiz, ya'ni predloglarni o'rganayotganda iloji boricha ham gapirib, ham ko'rsatishga harakat qiling. Shunda siz tezroq va osonroq yodlab olasiz. Mana masalan, devant, derrière, sur deb albatta harakatlar bilan ko'rsatib o'rganishga harakat qiling. Hozir esa men sizlarga au revoir deyman, Madame Gulfiya.